Assalomu alaykum. Ushbu darsda qon bosimiga ta'sir ko'rsatuvchi dorilarning antigipertenziv, ya'ni ortgan qon bosimini tushiruvchi dorilar qismi bilan tanishib chiqamiz. Ular 4 ta katta guruhga bo'linadi. Ulardan birinchisi neyrotrop gipotenziv, ya'ni simpatik nerv sistemasini umumiy bir faoliyatini kamaytirib, parasimpatik nerv sistemasi aktivligini oshiruvchi, yoki ikkinchisi renin angiotensin aldosteron sistemasi, ya'ni RAS inhibitorlari. Uchinchisi miyotrop spazmolitiklar, ya'ni silliq muskullarga bevosita yoki undagi jarayonlarga bevosita ta'sir ko'rsatib, qon bosimini tushirishda qatnashuvchilar va so'ngisi diuretiklar. Biz sizlar bilan avvalgi darslarimizda neyrotrop gipotenziv, RAS inhibitorlari va diuretiklarga to'xtalib o'tganmiz. Shuning uchun bugungi darsda asosiy e'tibor miyotrop spazmolitiklarga bo'ladi. Qolgan dori guruhlariga qisman to'xtalamiz, xolos. Dastlabki guruh. Neyrotrop gipotenziv dorilar bilan tanishamiz. Ko'rib turibsizlar do'stlar, neyrotrop gipotenziv dorilar simpatik nerv sistemasi faoliyatini kamaytirib, ya'ni qon bosimiga ta'sirini kamaytirib, qon bosimiga parasimpatik nerv sistemasini qandaydir faoliyatini oshiradi va ular 4 ta katta guruhga bo'linib ketadi o'z navbatida. Ularning birinchisi vazomotor markaz blokatorlari. Bularga misol bo'ladi klonidin, moksonidin, metildofa va guanfatin kabi moddalar. Avvalgi darsda ko'rib o'tganmiz buni sizlar bilan, ya'ni adrenergik sistemaga ta'sir ko'rsatuvchi dorilar mavzusida. Bularni o'tganimizda aytganmizki, bu dorilar alfa 2 mimetiklar hisoblanadi. O'zini effektini o'sha GI proteinli alfa adren retseptoriga ta'sir ko'rsatish orqali namoyon qiladi. Bundan tashqari ular qon bosimiga, ya'ni qon bosimini tushiruvchi effektini alohida bir I deb nomlangan imidazolning retseptorlari orqali ham namoyon qiladi. Imidazolning retseptorlari bilan alohida qanday tarzda ishlashini hozir sodda qilib tushuntirib beraman. Normada karotid sinusda bilamiz, shu uyqu arteriyalari sohasida alohida karotid sinus bo'lib, ya'ni mana bu joyda karotid sinus deb oladigan bo'lsak, bu yerdan alohida neyronlar ketadi. Bu neyronlarda uchida baroreseptorlar va xemoreseptorlar mavjud. Baroreseptorlar bosimga javoban ishlasa, xemoreseptorlar moddalarga javoban ishlaydi. Endi do'stlar, shu sezuvchi neyronlar orqali uzunchoq miyaga impuls keladida o'zidan tegishli mediatorlarni ajratadi. Bu ajralgan mediatorlar uzunchoq miya sohasida, uzunchoq miyadan alohida oraliq neyronni aktivlab, oraliq neyron orqali nerus vagusni aktivlaydi. Mana bu oraliq neyron bo'ladigan bo'lsa, bu ikkalasi nerus vagus, ya'ni bu yerda uzun presinaptik, kalta postsinaptik ikkalasi ham xolinergik tola. Nerus vagus esa o'zidan shu asetilxolin ajratib, yurakdagi M2 retseptorlari orqali GI proteinli bo'lgani uchun yurak yurishini sekinlashtiradi va sekinlashish qisman qon bosimiga ham, ya'ni yurakda zarb hajmi kamayganligi uchun arterial bosim kamayishiga sababchi bo'ladi. Bu yerda klonidin, moksonidin, metildofa, guanfatin degan moddalar qanday ta'sir ko'rsatadi? Aynan shu oraliq neyronda o'ziga xos alfa-2A retseptorlarini stimullab, o'zi alfa-2A retseptorlar neyronda bo'ladigan bo'lsa, ishini bloklash kerak edi, lekin bu yerda o'ziga xos turi bor alfa-2A. Bu retseptorlar orqali shu klonidin, misol uchun, bu retseptorda stimullaydi. Stimullangan paytda oraliq neyron ishga tushib, nerus vagus aktivlanadida, nerus vagusdan shu yurakka impuls kelib, arterial bosim kamayishiga ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari, bu oraliq neyronda aktivlanishiga alohida shu imidazolin retseptorlari ham ta'sir ko'rsatadi, ya'ni bu yerdagi klonidin imidazolin retseptorlarini ham stimullaydi. Xuddi shunday holatda, do'stlar, alohida vazomotor markaz bor. Vazomotor markaz. Bu markazga noradrenergik neyronlar kelib turib, noradrenalin ajratish orqali
Bu markazni simular edi. Bizdagi klonidin dostlar mana shu noradrenergik neyronni mana bu yerdagi presinaptik membranasida joylashgan alfa 2sini qo'zatadi-da noradrenalin ajralishiga minus, ya'ni manfiy ta'sir ko'rsatadi. Chunki mana bu xuddi o'sha neyronda oladigan bo'lsak, mana presinaptik membranada joylashgan alfa 2ni klonidin tomonidan qo'zg'alishi bu yerda qanday holatni tinchlik potensiali holatini, ya'ni giperpolarizatsiya holatini chaqirib, bu neyrondan, ya'ni presinaptik membranasidan noradrenalin ajralishini nima qiladi? To'xtatib qo'yadi. Chunki bu paytda alfa 2 ning ishga tushishi kali kanallarini ochib, giperpolarizatsiya chaqirib beradi. Ya'ni kali ionlari tashqariga chiqishi natijasida giperpolarizatsiya kuzatiladi. Klonidin va shunga o'xshash moksonidin, metildofagonfatin ham barchasi shunday ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni umumiylashtiradigan bo'lsak, presinaptik membranadagi alfa 2 qo'zg'alishi natijasida noradrenalin chiqishi kamayadi va vazomotor markaz stimullanmaydi. Shuni hisobiga qon bosimi kamayadi. Bundan tashqari, alohida alfa 2 ni A turi degani bilan klonidin bog'lanish natijasida oraliq neyron orqali nervosvagusni stimullanishiga sababchi bo'ladi. Bundan tashqari klonidin bu oraliq neyron orqali nervosvagusni alohida imidazolin I retseptorlari orqali ham stimullay oladi. Ikkinchi guruh do'stlar bu ganglia blokatorlar. Ganglia blokatorlar bu NN xolin retseptorini stimullaydi. Ganglia blokatorlar parasimpatik bo'yicha barcha ganglilarni, simpatik bo'yicha esa faqat tomirlarga keladigan ganglilarni bloklaydi. Chunki parasimpatik bo'yicha tomirlarga ganglia bo'lmaydi. Ya'ni tomir parasimpatik nerv tizimi emas, tomirlarni innervatsiya qilmaydi. Bu haqida shu ganglia blokatorlar mavzusida gaplashganmiz. Batafsil tushuntirishga hojat yo'q. Ya'ni simpatik nerv sistemasi o'zini shu kalta presinaptik va uzun postsinaptik tolalari orqali agar qon tomiriga ta'sir ko'rsatishi hisobga olinsa, mana bu qon tomir deb oladigan bo'lsak, shu gangli soha, mana bu yerda gangli deb olamiz. Gangli mana G harfi orqali shu ganglidagi NN xolin retseptorlarini bu benzogeksonin, pirilin, pentamin, afferan, gigroni bloklaydi-da. Va bu tomirga keladigan simpatik innervatsiyani to'xtatishiga sababchi bo'ladi va nima bo'ladi? Oxir oqibat arterial bosim tushadi. Simpatolitiklarga to'xtaladigan bo'lsam, 3-chi holatda do'stlar, ya'ni neyrotrop gipotenziyada simpatolitik qismi, bunga rezerpin va oktadin kiradi. Ta'sir mexanizmini aytib o'tganman. Sodda qilib aytadigan bo'lsam, ya'ni mana o'sha adrenergik neyron turibdi. Bu yerda alohida shu noradrenalinni parchalovchi ferment MAO turibdi. MAO'ni A turi. MAO A vezikuladagi noradrenalinni chiqishini kutadi. Vezikulaga noradrenalin tashqaridan kiradi. Tashqaridan kirayotgan paytda rezerpin tashqariga kirishini, tashqaridan vezikulaning ichiga kirishini to'xtatadi-da va MAO buni parchalab tashlaydi. Yoki bo'lmasam oktadin do'stlar, oktadin presinaptik membrana tomonidan kiradi-da noradrenalinni vezikuladan chiqib ketishiga sababchi bo'ladi. Vezikuladan chiqqandan keyin bu sitozolda turgan MAO yana o'sha noradrenalinni ushlab oladi-da parchalab tashlaydi. Shu tarzda noradrenalinni ajralishi kamayadi va bu nimaga olib keladi? Bizda arterial bosimni tushishiga olib keladi. Chunki noradrenalin tomonidan stimullanishi kerak bo'lgan tomir devoridagi alfa 1, alfa 2 adrenal retseptorlar endi stimullanmaydi. 4-chi guruhi do'stlar, neyrotrop gipotenziya dorilarida bu adrenoblokatorlar. Bularda ya'ni o'zi juda ham ko'p klassifikatsiyasi bor alohida adrenoblokatorlar mavzusini ko'rishlari mumkin. Buning uchun bu yerda qon bosimiga ta'sir ko'rsatuvchi asosiy dorilar guruhini keltirganman. Ya'ni birinchisida alfa blokatorlar, alfa blokatorlardan noselektiv turlari, ya'ni fentolamin, fenoksibenzamin degan turlari, bular tegishli alfa 1, alfa 2 adrenal retseptorlarini bloklaydi va qaysi kasallikda ishlatilardi do'stlar? Bular alohida bir kasallik bor edi. Buyrak usti bezi mag'iz qismining o'smasi feoxromasitoma. Uni davolashda ishlatilar edi. Keyingisi bu beta blokatorlar. Beta blokatorlardan shu noselektiv turibdi. Anaprilin beta 1, beta 2, beta 3 hammasini bloklaydi yoki bo'lmasam selektiv bisoprolol turibdi.
faqat beta-1-ni bloklaydi. Bu asosan qon bosimini tushiruvchi effekt. Bu yerda beta-1 orqali shu buyrakdagi renin ajralishini kamaytirish, ya'ni beta-1 o'z reninni stimullardi, beta-1ni o'zini bloklanishi misoprolol kabi dorilar tomonidan renin ajralishini kamaytiradi va reninni kamayishi bizda arterial bosimni kamayishiga olib keladi. Bu yerda alohida mnemonika turibdi, ya'ni man babe, buni beta blokatorlar mavzusida ham aytib o'tganman, ya'ni har bitta harfiga alohida beta-1 selektiv beta-1 blokatorlar bor. Ya'ni M harfiga metoprolol, A ga atenolol, N ga nebivolol, B ga bisoprolol va hokazo ketaveradi. 3-chi guruhi ham alfa ham beta blokator. Buni batafsil aytadigan bo'lsak, bu beta-1 ni, beta-2 ni va alfa-1 ni bloklaydi. Bunga labetalol va karvedilol kiradi. Bu dorilardan labetalol do'stlar homiladorlarda yuzaga keladigan arterial bosim ko'tarilishida va gipertenziv kriz paytida ishlatiladi. Bunga yana keyinroq to'xtalib o'tamiz. Neurotrop gipertenziv dorilar asosan shulardan iborat. Mexanizmlarga batafsil to'xtalmadim. Bir qator eslab o'tdim, lekin chunki mexanizmlar avvalgi darslarda batafsil tushuntirilgan. Keyingi guruh dorilar do'stlar, bular renin-angiotensin aldosteron sistemasi ingibitorlari. Bu haqida alohida renal sistema farmakologiyasi mavzusida batafsil to'xtalgan. Hozir bir qator yana eslab o'tamiz. Birinchi guruhi angiotensin konversiyalovchi enzim birinchi tipini ingibitorlari. Bunga captopril, enalapril, lisinapril kabi dorilar kiradi. Bu nima qilardi? O'sha renin-angiotensin aldosteron sistemasi ishga tushgan paytda angiotensin 1 angiotensin 2 ga aylanish kerak bo'lardi. Angiotensin 2 aktiv forma, chunki angiotensin 1 inaktiv forma, ya'ni nofaol forma. Xuddi shu paytda bizga alohida ferment angiotensinni konversiyalovchi enzimni birinchi tipi yordamga kelardi. Bu captopril, enalapril, lisinapril kabi dorilar aynan shu fermentni bloklaydi va aktiv holatdagi angiotensin 2 ni yuzaga chiqishiga to'sqinlik qiladi. Va shu tariqa arterial bosimni kamayishiga sababchi bo'ladi. Ikkinchi guruhi do'stlar, bular angiotensin 1 angiotensin retseptorlarining ingibitorlari, ya'ni bizda hosil bo'lgan angiotensin 2 AT1 deb nomlangan angiotensin retseptorlarini stimullab arterial bosimni ko'tarilishiga sababchi bo'lar edi. Endi biz lazartan, valsartan, saralazin kabi dorilar orqali mana bu retseptorni o'zini bloklashimiz bu angiotensin 2 ni bu AT1 retseptoriga, GQ proteinli AT1 retseptoriga ta'sirini bo'g'adida arterial bosimni ortishi ham kuzatilmaydi, aksincha arterial bosim tushadi. 3-chi guruhi bu renin ingibitorlari, ya'ni barchasiga shuni sababchi bo'layotganda boshida turgan renin angiotensin aldosteron sistemasidagi birinchi harf reninni o'zini parchalovchi aliskiren va enalkiren degan dorilar bor. Bular barchasi kiren qo'shimchasi bilan tugaydi va bu mnemonika bizga to'g'ri kelardi. Kills renin. Ya'ni bu yerda ki va ren harflarini ko'rsangiz, kiren shunga bo'linyapti va yodlashga oson. Alis kiren deyapti, demak bu reninni kill qiladi, o'ldiradi degan ma'noda. Kill degani o'ldirmoq degani, buni hamma bilsa kerak. Nojo'ya ta'sirlari bor edi bu guruhga kiruvchilar, ya'ni bu yerda turganlardan birinchi guruhi catch degan nojo'ya ta'sirga sababchi bo'lardi. Bu haqida avvalgi video darslarda batafsil aytganman, ya'ni tegishli o'sha renal sistema, renin angiotensin aldosteron sistemasi ingibitori mavzusida. Ikkinchi guruh va uchinchi guruh qanday nojo'ya ta'siriga? TSHH kabi nojo'ya ta'siriga sababchi bo'lar edi. Bu yerda turgandan bu C harfi kaf, ya'ni yo'tal, A harfi angioedema, ya'ni shish, T harfi teratogen ta'sir, yana bitta C harfi bu kreatininga to'g'ri keladi. Ya'ni kreatinin miqdori kamayib ketadi. Umumiy qon bosimi kamaygani hisobiga filtratsion bosim ham kamayib, buyrakdan kreatinin chiqishi kamayib ketar edi. Keyingi H harfi giperkalemiyaga sababchi bo'ladi. O'zi bu renin angiotensin aldosteron sistemi aldosteron hisobiga kaliy miqdorini kamaytirib yuborardi. Endi bu sistemani ingibirlanishi kaliy miqdorini ortishiga olib keladi qonda. Ya'ni H harfi hiperkalemiya va oxirgi H harfi hypotension, ya'ni arterial bosimni tushishi. Keyingi ikkinchi va uchinchi guruh dorilarda, ya'ni AT1
angiotensin reseptor blokatorlari va renin ingibitorlarida bu dastlabki C va A. Kaf, yo'tal, angioedema belgilari kuzatilmaydi. Sabab ular angiotensin konvertirlovchi enzimni ingibirlamaydi. Aynan shu fermentni ingibirlanishi o'sha ferment tomonidan parchalanuvchi bradikinin miqdorini oshirib yuborganligi uchun birinchi guruhda bradikinin tomonidan kelib chiqadigan kaf, yo'tal, AA angioedema kabi belgilar kuzatilayotgan edi. Buni tushunmayotgan bo'lsalaring, albatta o'sha renal sistema farmakologiyasini renin angiotensin aldosteron sistemasi ingibitorlari degan qismini ko'rishlaring tavsiya etiladi. Navbatdagi guruh dorilari bular miotrop spazmolitiklar, ya'ni silliq muskulga yoki tegishli muskulga iskandalent arqali bevosita ta'sir ko'rsatib, u yerdagi o'zini qon bosimini tushiruvchi effektini ko'rsatuvchi dorilar. Bular ham o'z navbatida 3 guruhga bo'linib ketadi. Birinchisi bu kalsiy kanali blokatorlari. Kalsiy kanali blokatorlari o'z navbatida 2ga bo'linadi. Vazoselektiv, ya'ni tomirning silliq muskulidagi kalsiy kanalini bloklovchi va kardioselektiv, yurakning kundalent arqali muskulidagi kalsiy kanalini bloklovchi. Bilamizki, albatta silliq muskulini qisqarishi uchun ham ko'ndalang tarqil muskul, ya'ni skelet muskulimi, yurak muskulimi farqi yo'q, qisqarishi uchun albatta kalsiy ionlari kerak bo'ladi. Va ulardagi kalsiy o'ziga xos kalsiy kanallari orqali kiradi. Silliq muskulga alohida kalsiy kanallari, ko'ndalang tarqil muskul, ya'ni o'sha biz hozir gaplashmoqchi bo'lgan yurak muskuliga alohida kalsiy kanallari orqali kalsiy kiradi. Vazoselektiv kalsiy kanal blokatorlari silliq muskuldagi kalsiy kanallarini bloklaydi-da, qon bosimini tushiruvchi effektni beradi. Kardioselektiv kalsiy kanali ingibitorlari yurakdagi kalsiy kanalini bloklaydi-da, qon bosimini tushirishiga uncha katta ta'sir ko'rsatmaydi, lekin yurak urishini birmuncha sekinlashtirish, qisqarish kuchini kamaytirish orqali qon bosimiga ma'lum miqdorda tushiruvchi, ya'ni negativ ta'sir ko'rsatadi. Kalsiy kanali blokatorlari haqida biroz keyinroq batafsil gaplashamiz. Ikkinchi guruh bu yerda NO, ya'ni azot ikki oksid donatorlari, bunga natriy nitroprusid misol bo'lishi mumkin yoki nitratlar, o'sha nitroglitserin kabi dorilar misol bo'lishi mumkin do'stlar. Bu yerda azot ikki oksidni ular o'zidan ajratadi-da, o'z metabolizmi davomida azot ikki oksidi bizda shu protein kinaza geni stimullaydi. Endi bu yerda bu stimullash jarayoni to'g'ridan to'g'ri amalga oshmaydi, balki qanday tarzda amalga oshishini hozir ko'ramiz. Bu yerda azot ikki oksidi dastlab guanilat siklazani stimullaydi. Guanilat siklazi GTFni siklik holga aylantirib, siklik GMF holga olib keladi. Siklik GMF esa o'zini tegishli protein kinazasi, ya'ni mana bu yerda hozir sizlar bilan ko'rib chiqqan protein kinaza geni stimullaydi. Bu yerda stimullangan protein kinaza G shu silliq muskuldagi fosfolambanni bloklash orqali fosfolamban tomonidan bloklanayotgan kalsiy atefazani ishga tushishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni fosfolamban kalsiy atefazani bloklaydi. Endi protein kinaza G fosfolambanni bloklab qo'yadi, kalsiy atefazani ishga tushib ketadi. Kalsiy atefazani vazifasi mana bu silliq muskul bo'ladigan bo'lsa, bu silliq muskulda kalsiy zaxirasi, kalsiy zaxirasini ustki qismida turadi-da, shu sitozolda silliq muskulni qisqarishiga yordam bermoqchi bo'lgan kalsiyni ichkariga olib kirib qo'yadi va sitozoldagi kalsiy miqdorini kamayishi bizdagi shu relaksatsiya holatiga olib keladi. Ya'ni bu yerdagi relaksatsiya bo'lishi vazodilatatsiyaga olib keladi. Vazodilatatsiya esa bizda arterial bosimni tushishiga olib keladi. Uchinchi guruhi bu boshqa preparatlar. Bunga ikkita dorini misol keltirdim. O'zi aslida ko'p. Biz sizlarga eng asosiylarini misol qilib keltiryapmiz. Bu yerda magneziy, ya'ni magniy sulfat u kalsiyga antagonistlik qiladi. U kalsiyga antagonistlik qilishi asosan yurak muskulida sodir bo'ladi. Yurak muskulida sodir bo'ladi. Silliq muskulga esa azot 2 oksid sintezini oshirish bilan ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni azot 2 oksid sintezini oshiruvchi silliq muskuldagi o'sha silliq muskul endoteliyasida joylashgan NOS endotelial azot 2 oksid
S sintetazani stimullovchi ta'sir ko'rsatish orqali aktivlaydi va azotik oks tortishiga olib keladi. Azotik oks desa qanday qilib shu tomirni bo'shashtiruvchi va arterial bosimni tushiruvchi effektga sababchi bo'lishini mana bu yerda ko'rib o'tdik sizlar bilan. Navbatda do'stlar, sizlar bilan kalsiy kanali blokatorlarini batafsil gaplashamiz. Hozir sizlar bilan kalsiy kanali blokatorlari to'g'risida batafsil gaplashamiz. Ular ikki guruhga bo'linishini aytib o'tdik, ya'ni tomir devoridagi silliq muskullarga ta'sir ko'rsatuvchi, ya'ni tomir devoridagi silliq muskullarda joylashgan kalsiy kanallarini bloklovchi vazoselektiv, yurakdagi kalsiy kanallarini bloklovchi kardioselektiv. Vazoselektivlar digidropiridin unumlari deyiladi, kardioselektivlar non-digidropiridinlar, ya'ni digidropiridin unumlari emas dorilarga bo'linadi. Vazoselektiv kalsiy kanali blokatorlarini deyarli barchasi oxirida dipin suffiksi bilan tugaydi. Bunga amlodipin, klevidipin, nikardipin, nimodipin, nifedipin kabi dorilar misol bo'ladi. Kardioselektiv kalsiy kanali blokatorlari asosan ikkita, bularga verapamil va diltiazem misol bo'ladi. Bu ikkalasidan verapamilda effekti yurakda kuchliroq namoyon bo'ladi. Shuning uchun bu yerda mnemonika keltirilgan, ya'ni verapamilda ver boshdagi 3 ta harf very strong, ya'ni yurakda kuchliroq effektga ega degan ma'noni bildirish uchun. Ularning ishlatilishiga keladigan bo'lsak, vazoselektivlar gipertenziyada ishlatiladi albatta. Ya'ni silliq muskulga qancha kalsiy kirishi kamaysa, uni qisqarishi ham kamayadi. Relaksatsiya va vazodilatatsiya hisobiga qon bosimi kamayadi. Stenokardiyada ishlatiladi, ya'ni koronar qon tomirlaridagi silliq muskullar devorida joylashgan kalsiy kanallarini bloklash hisobiga koronar qon tomiri dilatatsiyasiga olib keladi. Subaraxnoid gemorragiyalarda ishlatiladi. Bu nima degani do'stlar? Bu shu miyani o'sha arachnoideya mater, ya'ni o'rgimchak to'risimon miya pardasini ostida qon ketishlarida ishlatiladi. Nima uchun? Chunki subaraxnoid gemorragiya paytida, shu qon ketayotgan paytida shu fight or flight reaksiyasi ishga tushib, fight or flight response orqali, ya'ni ur yoki qoch, buni simpatikdan nimaligini aytganmiz, himoya moslashuviga o'tadi, ya'ni ko'p qon yo'qotmaslik uchun tomirlar vazospazm holatiga o'tadi. Ya'ni gemorragiya kuzatildi, miya pardalari sohasida qon ketyapti, qon kamayib ketyapti borgan sari, ya'ni endi kamroq qon yo'qotish uchun, ya'ni ko'p qon yo'qotib qo'ymaslik uchun tomirlar torayish holatiga o'tadi, ya'ni himoya holatiga o'tadi. Lekin bunda tomir torayishi tufayli bu aynan bitta joyda bo'lmaydi, butun bir miya sohasida bo'lganligi uchun ba'zi bir miya markazlariga qon umumiy kelmay qolishi mumkin. Shu paytda shu subaraxnoid gemorragiyada vazoselektiv kalsiy kanali blokatorlaridan nimodipin ishlatiladi, ya'ni shu subaraxnoid gemorragiyada aynan shu turi ishlatiladi. Nima uchunligini bildilaring. Keyingisi Raynaud fenomeni. Bu Raynaud kasalligi bilan deyarli bir xil fenomen kasallik, ya'ni kelib chiqishiga ko'ra bir qancha o'ziga xos turlar nimalari bor, farqlari bor. Raynaud fenomeniga ko'ra qo'l sohasida, ya'ni barmoqlarda qon tomirini spazma yuzaga keladi. Bu ko'proq shu sohadagi biriktiruvchi to'qimani o'sishi hisobiga ro'y beradi va bu Raynaud fenomeni do'stlar autoimmun kasalliklardan keyingi holatda kelib chiqadi ko'proq. Nima uchun degan savol tug'iladi. Aynan shu qo'l sohasidagi tomirlardan o'tayotgan paytda autoimmun kasallik kechayotgan bo'lsa bemorda antitanalarni bu yerga tiqilib qolishi kuzatiladi. Nima uchun tiqilib qoladi desa, bu yerda sinovial suyuqlik hosil bo'ladi do'stlar, qo'l bo'g'imlarida shu sinovial suyuqlik hosil bo'lishi uchun, ya'ni bosim kerak bo'ladi, ya'ni plazmadan bosim yuzaga kelib, sinovial bo'shliqqa o'tishi kuzatiladi plazmani. Shu paytda mana bu antitanalarni bu yerga tiqilib qolishi kuzatiladi. Tiqilib qolgan antitanalarga hujum qilib, makrofaglar keladi. Makrofag, neytrofillar keladida bu antitanalarga hujum qilaman deb o'zidan o'sish faktorlarini ishlab chiqarib qo'yadi. Bu o'sish faktorlari aynan shu sohadagi biriktirish to'qimiga ta'sir ko'rsatib, tomir devoridagi biriktirish to'qimani o'sib ketishiga olib keladi va bu tomir torayishiga olib keladi. Shu paytda tomirni biroz bo'lsa ham kengaytirish uchun vazoselektiv kalsiy kanali blokatorlaridan foydalaniladi. Ya'ni uni tomir atrofidagi mana bu silliq muskullarni biroz bo'lsa ham bo'shashtirish orqali, ya'ni lateral tomonga bo'shashtirish orqali nima qilinadi?
shu bosimni biroz kamaytirib bu yerga sal yengillik beriladi. Ya'ni qon o'tishi ham yaxshilanadi shunda. Kardioselektiv kalsiy kanal blokatorlari gipertenziyada ishlatiladi, yurakka ko'proq selektivroq bo'lganligi uchun stenokardiyada ishlatiladi va albatta tahiaritmiyalarda ham ishlatiladi. Masalan, uchun tahiaritmiyalardan atrial fibrillyatsiyada ishlatiladi. Kardioselektiv kalsiy kanal blokatorlari 4-sinf antiaritmiklar ham deyiladi. Bu antiaritmiklar haqida, ya'ni bu kalsiy kanali, kardioselektiv kalsiy kanal blokatorlarining antiaritmikligi haqida alohida antiaritmiklar mavzusida gaplashamiz. Nojo'ya ta'sirlariga to'xtalayotgan bo'lsak, vazoselektivda shu periferiyadagi ko'proq shu tomirlardagi kengayish hisobiga shishlar, ya'ni o'tkazuvchanlik ortishi hisobiga u yerdagi qon dimlanib to'planib ketish hisobiga shish kuzatiladi. Qizarishlar kuzatiladi, ayniqsa yuz sohasida, ya'ni yuz soha, teri sohalarida teridagi qon tomirlar kengayish hisobiga u yerga ko'p qon keladi va ko'p qon qizil rangni beradi. Bosh aylanish kuzatiladi. Bosh aylanishi ko'proq shu bosh miya qon tomirlarida bosim kamayib, ya'ni u yerdagi qon tomirlarda vazodilatatsiya hisobiga bosim kamayish hisobiga ro'y beradi. Kardioselektiv kalsiy kanal blokatorlarining nojo'ya ta'siri ko'proq yurakka bo'ladi, chunki ular kardioselektiv va yurakda atrioventrikular o'tkazuvchanlikni kamayishi hisobiga atrioventrikular blokadaga olib kelishi mumkin va giperprolaktinemiyaga olib kelishi mumkin. Giperprolaktinemiyaga sabab bosh miyada shu tubero infundibulyar proyeksiyada dopaminni kamayishiga aloqador. Ya'ni bular aniq bo'lmagan mexanizm hisobiga dopaminni kamayishiga olib keladi. Dopamin o'zi prolaktinga minus ta'sir ko'rsatardi, ya'ni prolaktin ajralishini D2 GI proteinli retseptorlar orqali kamaytirib turar edi. Endi dopamin ajralishi bu kardioselektiv kalsiy kanal blokatorlari tomonidan kamayyaptida prolaktin miqdori ortib ketyapti, chunki prolaktinga hech qanday D2 retseptorlar orqali mana bunday manfiy ta'sir kelmayapti, do'stlar. Bu antigipertensiv dorilarning so'nggi guruhi diuretiklar haqida bo'ladi. Diuretiklar haqida ham gaplashganmiz. Hozir shunchaki to'xtalib o'taman. Ular 5 guruhga bo'linadi. Osmotik diuretiklar, masalan, uchun mannitol misol bo'ladi, ya'ni o'zini osmos xususiyati hisobiga buyrak tubular nayrarida o'ziga suvni tortib, diurez qilib olib chiqib ketadi. Ikkinchi guruh karbongidraz ingibitorlari, bu atsetazolamid, bu ikkinchi nomi diakarb bo'ladi. Diakarb qay tarzda ingibirlashini ko'rib o'tdik. Ya'ni karbongidrazani ingibirlab, proksimal naylarda natriy va gidrokarbonat ionlarini diurezini ta'minlaydi. Natriy diurezini ta'minlagani uchun u bilan birga suv qo'shilib chiqib ketishi natijasida umumiy oqibatda arterial bosim kamayadi, chunki gipovolemiya kuzatilyapti. Uchinchi guruh bu qovuzloq diuretiklari, ya'ni inglizchasiga loop diuretics deb aytib o'tdik avvalgi darslarda. Bu loop diuretics genli qovuzloq, ya'ni Henleyga, loop of Henleyga ta'sir ko'rsatadi. Bunga furosemid, bumetanid, torsemid yoki shu firmalardan chiqadigan nomlari bor, tarsiyet kabi va etakrin kislota misol bo'ladi. Bular ham shu ko'proq genli qovuzlog'ini ko'tariluvchi yo'g'on qismida, ya'ni mana bunday deb oladigan bo'lsak, mana proksimal nay, mana genli qovuzlog'ini yo'g'on tushuvchi qismi, mana genli qovuzlog'i, genli qovuzlog'ini yo'g'on ko'tariluvchi qismi, distal nay va yo'g'uchi nay. Mana bu qovuzloq diuretiklari aynan shu sohaga ta'sir ko'rsatadi. Bu sohadagi natriy, kaliy, xlor kotransportlarini ingibirlash bilan birga kalsiy va magniyni ham ingibirlaydi. O'zini nojo'ya ta'siri bor edi. Mnemonika orqali, ya'ni O dang deb nomlangan mnemonikasi bor edi. Ya'ni O harfi ototoksik,
H harfi gipokalemiya, yana bitta H harfi gipanatremiya, adashmasam gipomagneziya edi, gipokalsemiya ham bo'lishi mumkin. D harfi dehidratatsiya, A harfi allergiya, aynan shulardan, yuz qovuzloq diuretiklaridan 3-tasi furosemid, bumetanid va tarsemid sulfonamidlarga kiradi. Sulfonamidlarga kiradi va sulfonamidlar bu yerda, ya'ni A harfi orqali mnemonika beryapti. Allergiyaga sababchi bo'ladi. Allergy. Bulardan allergiyaga sababchi bo'lmaydigani etokrin kislota hisoblanadi. Ya'ni agar bemorda diuretikka muhtoj bo'lsa va diuretiklardan furosemid, bumetanid, tarsemidga allergiyasi bo'lsa, etokrin kislota qo'llaniladi, chunki u sulfonamid emas. Keyingi A harfini yana bir eslatib ketaman. Bu bular alkalozga sababchi bo'ladi. Ya'ni gidrokarbonat anionini ekskretsiyasini kamaytirish orqali. N harfi nefrit, ya'ni bu nefritik sindromga olib keladi va oxirgi G harfi gout. Podagra sidik kislotaning ekskretsiyasini ham kamaytirish orqali sidik kislotaning qonda miqdori ko'payadi, u natriy bilan qo'shilib urat tuzlarini hosil qilib bo'g'imlarga to'planish natijasida gout, ya'ni podagra kelib chiqadi. Tiazitlardan 4-tasi bu. Diuretiklardan 4-tasi tiazit diuretiklar, gidroxlorotiazit, xlortalidon, metalazonlar kiradi. Bular endi distal kanalchada natriy va xlorni kotransportini bloklaydi. Bundan tashqari ular o'zini nojo'ya ta'siri orqali ma'lum bir moddalarni ekskretsiyasini bloklardi va bu moddalarni to'planib ketishiga sababchi bo'lardi. Bu qanday mnemonika orqali? Hyperglug degan mnemonika orqali namoyon bo'lardi. G bu yerda glukoza, L lipid, U uric acid, ya'ni sidik kislota va so'ngisi C harfi bu kalsiy. Shu moddalarni ekskretsiyasini aksincha kamaytirib, natriy va xlor ekskretsiyasini oshiradi. Ya'ni natriy va xlor kamayadi organizmda, mana bu glukdagi 4 xil 4 guruh moddasi esa ko'payib ketadi. Buni alohida tegishli mavzusida batafsil tushuntirganman. Uni ko'rmasdan turib buni ko'rayotgan bo'lsalaring tushunmaysizlar, shuning uchun avval diuretiklar mavzusini alohida ko'rib chiqinglar. Va so'nggi guruhi bu kaliy saqlovchi diuretiklar. Bunga spironolakton, epleranon, amiloritriamteren kabi dorilar kiradi. Spironolakton va epleranon bu aldosteron retseptorini blokatorlari hisoblanadi. Amilorit va triamterin natriy va kaliyni exchange'ini bloklaydi. Ya'ni mana bu sidik deb oladigan bo'lsak, mana bu qon taraf, soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, natriyni so'rilishi va kaliyni ekskretsiyasi bo'lsa, mana sidik tarafga. Bular amilorit va triamterin kabi dorilar. Aynan shu ikkalasi mana shu kanalni bloklaydi, mana shu transportyorni bloklaydi va natriy sidikda qolib ketadi, kaliy esa qonda qoladi. Shuning uchun kaliy saqlovchi deyilyapti bu guruhga kiruvchilar. Spironolakton va epleranon ham kaliy saqlovchi. Aldosteron o'zini aldosteron retseptorlari orqali mana shu transportyorni ishini kuchaytirganligi uchun spironolakton va epleranon aldosteron retseptorini bloklasa, aldosteron endi bu retseptorlarga plus ta'sir ko'rsata olmay qoladi. Uning ta'siri yo'q bo'ladi, chunki retseptor bloklandi. Va kaliy ekskretsiyasi ham kuzatilmay, yana o'sha kaliy saqlanishi kuzatiladi. Alohida mnemonikalari bor dorilarga, u ham avvalgi darslarda aytib o'tilgan. E'tiborlaringiz uchun rahmat do'stlar. Arterial bosim farmakologiyasini, qon bosimini tushiruvchilar shu guruhga aloqador dorilar shulardan iborat edi. Keyingi darslarda antigipertenziv dorilarni alohida ishlatilishiga ko'ra klassifikatsiyasini ko'ramiz va bu qon bosimi farmakologiyasi 3-ta video darsdan iborat bo'lsa, 3-uncisida sizlar bilan antigipertenziv, ya'ni qon bosimi tushishiga qarshi, qon bosimi tushib ketgan paytda ko'tarib beruvchi dorilar guruhini gaplashamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, kamchiliklar uchun uzr so'rayman.